Metrajli nimalarimiz devorlarga hozir ko'p urfda bo'lyapti. Rang taylari temir, hech narsa bo'lmaydi. Yuvib ishlatilaveradi. Dekorli gullarimiz buni zeleniy ranglaridan ham bor. Hozirda urfda kirgan, misol hamma joyda bu bahor guli. Buni 4 xil rasvetkasi bo'ladi. Assalomu alaykum qadrdonlar, sizlar bilan Isfandiyor Dehqonov YouTube kanalida sizlar bugun mehmon bo'lasizlar. Bugun yangi bozordamiz, lokatsiyamiz yangi bozorda Liliya nomli dugul do'konimiz yangi ochilgan. Lokatsiyamiz yangi bozorda mana tepaga qarab, Kalsoy tomoniga qarab yurishda ma'muriy sudni binosidan o'tgan yillarda o'ng qo'lda joylashgan. Hozir mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli qilib, dekoratsion qilib bezab qo'yilgan hamma gullardan bor. Assortimentlarda kerak bo'lsa 100 xildan ortiq gul ham bor. Mana daroshkalarimizni ham ko'rib turibsizlar, yashil daroshkalarda. Hozir kiramiz, obzorimizni boshlaymiz do'konimizda. Assalomu alaykum, Barno opa, xormanglar, yaxshimisizlar? Va alaykum assalom, Isfandiyor, yaxshimisiz? Rahmat, Barno opa. Siz yangi do'konimizga. Xush ko'rdik. Yangicha dizayn, yangicha nomlar bilan yangi do'kon ochibsizlar. Shunday bo'ldi. Naryadagi do'konlarimizga sig'madik. Hozir filial qilib bu yerda ochirdik. Bu yerda vibrlar katta. Obzor qilib ko'rsatishingiz mumkin klientlarga, obunachilaringizga. Hozir kirishdan oldin ham aytdim, bir 100 xil atrofida gullarimiz bor deb aytdim. Endi bularni iloji boricha klientlarimizga tanishtirib, vibrlarimizni aytib o'tamiz. Qayerdan boshlaymiz? Bu tarafdan gulimizdan ko'rsak bo'ladi. Gullarimiz hozirda rosa urfda bo'lyapti. Hozir vazalar urfga kelgan, yaqinroqdan ko'rsatsangiz bo'ladi. Vazalarimizni bitta qulaylik tarafi ham живой gulga ketaveradi bu vazalarimiz, ham sun'iy gulga. Guli bilan oladigan bo'lsa, живой gul solib, gul so'lgandan keyin yana sun'iy gulni solib qo'ysa bo'ladi. Hozir bu yil, ayni yilda bu yildan boshlab hozir vazalar urfda bo'ladi. Vazalarni ham obzor qilsangiz bo'ladi. Hammasi yangilik. Hali bir hafta bo'lmadi, Xitoydan tushirganimizga ko'rsatsangiz bo'ladi. Narx-navolari qanaqa buni? Narxlarimiz 45 ming so'mdan boshlanadi. To 500 minggacha vazalar narxlari ketaveradi. Frustal vazalar bor. Lyuks frustal vazalarimiz bor. Frustal qaysi, lyuks frustal qaysi? Shuni farqini aytib ko'rsatib o'ting. Misol mana bularimiz shisha bo'lgan bilan frustal anaqasiga kiradi. Lyuks mana bularimiz frustal vazalarimiz. Mana bular ham lyuks partiyasi bular. Mana bularni ko'rsatsangiz bo'ladi. Misol klassika uylarga bularimiz ham tushadi mana. Bular tushadi klassikaga. High-tech uylarimizga bo'lsa mana bunaqa vazalarimiz keldi hozir yangilik. Mana bulardan high-techlarga qo'ysangiz bemalol bo'laveradi. Ichidagi gullari bilan xohlasa, shu yerdan tanlangan barcha gullarini didlariga qarab tayyorlab beraveramiz. Tepadagi vazalarimiz endi tepadagi. Bu vazalarimiz Xitoy fabrichniy tayyor malacha gullarimiz. Buni oshxonalarga, prixoshkalarga, spalnilarga, detskiy joylarga qo'ysa ham bo'laveradi. Narxlarini kelishamiz. 180 mingdan boshlanadi bular. Bularimiz bor, bu mehmonxonaga, komodlarni ustiga, bular tagi keramika. Bular plastmassa original, bular keramika. Bularni ham xohlagan joyga qo'ysa bo'laveradi, joy tanlamaydi. High-tech uylarga ham tushaveradi. Keyin bunaqa zelenlarimiz bor. Bular ham keramika ishlar, Xitoy fabrichniy ish. Misol ofislarga qo'ysa ham bo'laveradi, oshxonalarga, kuxnyalarga, ustilariga, kuxnya mebellariga qo'ysa ham bo'laveradi. Juda chiroyli ishlar. Hozir живойlik urfda bo'lyapti. Живойga o'xshaydi. Suv quymaysizlar, yuvib tursanglar bo'ldi. Bu gullarimiz ham yangilik kelgan gullar. Bular ham mehmonxonalar uchun rosa chiroyli gullar. Bu vazamiz ham chiroyli ekan. Bu vaza ham yangilik keldi. Bu vazani ham mehmonxonalarga qo'ysa juda chiroyli vid beradi, uyni ko'rkini ochadi. Gullarini almashtirsak bo'ladi. O zaman dediga moslab gullar ekib beriladi. Bularimiz endi. Bularimiz kichkina gullar, bular kichkina gullarimiz, kattalari bor, kichkinalari bor. Bular ham hammasi yuviladi. Mana bu gullarimiz ham malacha gullar hozir urfda bo'lyapti. Bular ham yuviladi. Hamma gulimiz yuviladi. Mana bunaqa Xitoy fabrichniy vazalarga tayyorlangan siren gullarimiz ham bor. Sirenni gullari yangilik gullar. Xo'p, tepadagi oq vazalar endi bu vazalarimiz ham orxideyalarimiz. Hozir orxideyalarimiz skidka narxiga tushgan. Hozirda shu 150 mingga qilib beryapmiz.
150 ming, 120 ming. Mana bu kichkina bittalilarimiz bor. 80 ming so'mdan qilib beramiz bularni. Mana bu yerda pastda demak bu gullarimizni nimalari? Dastalari. Dastalar ham Bu yerdan sotuvdi. tanlab olib aytsa nasib beraverasizlar. Tayyorlab beraveramiz. Ha, bular endi nimaga? Hop, bulardan uy bezaklar Uy uchun, bezak. oshxona, kafelar uchun tayyorlasa mana ilib qo'yadigan yozgi sezonlarga hozir kelgan narsa nimalarimiz bular metrajli. Bularimiz optim narxga oladiganlar bilan ham aloqaga chiqishsa, kamini qilib beramiz. Albatta do'koni borlar optimga savdo qilgan olsanglar bo'laveradi. Narxni arzon beriladi. Yana shu joyda bitta narsani aytib o'tayman. Mehmonxonaga deganingizga misol yangi uy solganlar mehmonxonasini bezatmoqchi bo'lsa, oshxonasini, kuxnasini aytsa, misol dizayn o'zingizlardan kelib chiqib yasab bersanglar ham bo'ladi. Tayyorlab bersak bo'laveradi. Xizmatlarimiz ham bor. Unaqa xizmatlar ham bor. Uy bezashlar, dekorlar. Misol uchun mana bu ham mehmonxona bilan nimaga tushsa kerak? Kuxnaga. Chiroyli kuxnalarga Kuxnalarga. bezasa bo'ladi, chiroyli qilib. Mana pastda mana fonga ham menimcha. Bular kafelarga hozir anaqa Kafelarga. bo'lyapti. Kafelarga qilsa bo'ladi. Mana metrajli nimalarimiz devorlarga hozir ko'p urfda bo'lyapti. O'zi nimalarga ko'rishsa biladi klientlar ham. Bunaqa metrajlilarimiz ham bor. Buni hozircha bu 60 ga kira varianti. Buni qanaqa razmerda bo'lsa, undan ham topib olib kelib beraveramiz. Hozircha shunaqalari bor, metrajlilarimiz ham bor. Keyin bundan nari tarafda ko'ramiz yana kafelarga devor o'rnida ishlatiladigan variantlari ham bor yangilik. Bu yerda mana ikki xil variant. Bular Xitoy ham? Bular Xitoydan keladi. Xitoy fabrichni yuvib ishlatilaveradi. Xo'p, eng qiziqarli variant yana gullarimizni bu yerda mana stoykali gullarimiz. Buni ham ko'pchilik so'rashgan. Stoykali gullar hozir biz o'zimiz yangilik kiritdik. Bunaqa yuviladigan izolonli gullardan tayyorlayapmiz hozir. Buni hozirgi urfda bo'layotgan gullardan, oldingi variantlarga yiltiroq gullilarimizdan ham bor mana. Bu yangilik izolon gullar yuvib ishlatilaveradi. Demak, chang bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham Artib, yuvib bemalol ishlatsa bo'ladi. Bu yerda katta variantlari ham bor mana. Bu ham yangilik. Barqitni nimalari, materiallarini tushirsangiz bilinadi. Villur barqit. Bu varianti ham bor. Buni ham yuvsa bo'ladi. Yuvsa bo'ladi, yuvib, artib, tozalab ishlatsa bo'laveradi. O'zini nimasini yo'qotmaydi. Bularimiz narxlarini aytamiz. Shunday turish holatiga hozir buni turish holati mana bu yangilik gulimiz yuviladigan gul bilan 700 ming so'm deb narx baholadik hozir optim narxida. Keyin bu gullarimiz bor mana bularimiz 500 ming so'm. Agar buni manaqa yiltiroq vaziga yiltiroq gul bilan tayyorlaydigan bo'lsak 350 mingda bitadi bu ishimiz. Tepa pasti bilan bu katta varianti 450 mingga tayyor bo'ladi. Bular yuviladigan gullarligi uchun jicha narxlari balandroq. Xo'p. Mana bu tarafda ham high-tech fasonda menimcha bular stoykali gullarimiz. Bular high-tech uylarimizga keldi. Bu ham yuviladi. Idishlarimiz temir, podstavkalar hech narsa bo'lmaydi. Buni ranglarni mana stol-stullarni ustiga ham tayyorladik. Mana uylarga komplekt qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerda mana ranglarini ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Har xil ranglilari bor mana bunlarda. Bular barchasi yuviladi. Yuvib, podstavkalari temir, vazichkalarimiz shisha chinnidan bo'ladi. Bu ham sifatini yo'qotmaydi yugandan keyin. Sifatini yo'qotmaydi, yuvib, artib ishlatilaveradi. Mana bu vazamiz ham. Bu vazamiz yangilik keldi. Bu kirgizib qo'yiladigan vaza. Mana bunisi temir, bunisi plastmassa. Bu %100 umuman sinmaydi bular. Mana ichkarida himoyalanib turibdi bu. Sifati yaxshi narsa, gullar ham yangilik gullarimiz. Hozirda urf bo'layotgan gullardan mana bularimiz. Stoykasi ham dizayni chiroyli ekan. Dizayni chiroyli chiqqan. Gullarni xohlasa shu stoykaga bunaqa variantda qilib ham tayyorlab beraveramiz. Tanlov o'zlaridan. Bu yerda ham ko'rsatsangiz bo'ladi mana. Bu gulimiz ham mana yangilik, bu ham yuvib ishlataveradi. Mana nimasi temirdan. Va pasta stoykasi temirdan tayyorlangan. Mana yosh kelinchaklarga ham bemalol chekalari chiroyli qilib ishlangan dizayni bemalol tayyorlasa chiroyli chiqadi. Mehmonxonalarning burchaklariga tayyorlab beraveramiz. Tanlov o'zidan ranglarda gullar ranglaridan bor. Endi mana bu tomondagi gullarimiz.
Hop, bu tarafda hozir guldan ko'ra dekorativniy narsalar ufta bo'lyapti. Bular ham temir, podstavka nimasi. Gullarimiz ham yuviladi. Rangini ko'rsatsangiz bo'ladi, rangidan bor. Chiroyli rangi. Chiroyli rang, taylari temir, hech narsa bo'lmaydi. Yuvib ishlatilaveradi. Buni o'zlari turgan joydan chiqarib turib, yuvib, yana sayib qo'ysa bo'laveradi bularimiz. Bularimiz mana oldingi videolarimizda ko'rgan stoykalarimizdan mana. Oldingi safar Bular hozir mana yangilik gullar kiritdik hozir, gorsenziyalar, manaqa atirgulni bargiga o'xshagan betdagi yangichik barglar kelgan bulardan. Mana yiltiroq gulimiz ham yangilik keldi. Mini atirgulchasi bor orasida. Juda chiroyli chiqadi bularimiz ham. Gulimiz ham assortiment bo'lib, har xillar har xil bo'lib tayyorlangan. Chiroyli chiqqan ekan. Stoykalarimizni har xil variantlari bir-biriga o'xshamaydigan bular hammasi. Hammasi har xil ekan stoykalar. Birbirlari juda ham ko'p. Xo'p, pastdagi endi bular. Sevatchadagi gullarimizda ham, sevatlarda ham variantlari ko'p-ku buni. Variantlari ko'p, sevatlarimiz ham, keyin hozir orxideyalarimizni ham bu yerda ko'rsatsangiz bo'ladi. Mana uylarni burchagiga chiroyli variantda qilib tayyorladik. Podstavkalari temirdan. Uyim pastroq deydigan klientlar uchun bu variantini ham tayyorlab qo'ydik. Bunaqa temir variantiga ham tayyorladik. Mana idishlari temir toshlar bilan dekor qilib ishlatilgan bular. Sifati yaxshi, gullarimiz yuviladi. Orxideyani o'zi nimalar bilsa kerak. Klientlar bunaqasi yuviladigan. Bu rangida vibrlar bor. Tanlagan rangidan qilib beraveramiz. Oqidan, ko'kidan, pushtidan har xillaridan bor. Ofisga ham, mehmonxonaga ham, hamma joyga aytaveradi, ketaveradi bular. Xo'p, endi Barnopa tashqari doroshkada kirayotganda ham ko'rdim gullar, shularni ham obzor qilib beramiz. Mana hozirda mana bu gullarimizdan keldi. Mana yuviladi bular hammasi, xuddi birga bir ishlangan. Tabiiy turadi. Tabiiy turadi bularimiz. Keyin hozirgi trendga kirgan malacha gullarimizdan keldi mana. Bulardan bor. Mana buni ham o'zimiz tayyorlaganmiz, ko'rsatsangiz bo'ladi. Hamma anaqada bor, razmerda, xohlasa katta, xohlasa kichik. Dekor hozir juda katta ahamiyatga ega bo'lyapti. Dekorlari bilan ko'rsangiz bo'ladi. Chiroyli qilib ishlab chiqardik. Bo'ylari balandligi katta mehmonxonalarga tushar ekan. Ofisga, mehmonxonalarga, keyin buni bo'ylarini pastroq qilib, xohlasa bundan ham balandroq qilib tayyorlab beraveramiz. Uyni razmeriga qarab Uyni razmeriga qarab tayyorlaymiz. Bu yerda assortimentimiz ko'p. Mana bu yerdan ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Daraxt gullarimizdan vibrlar ko'p. Mana daraxt gullarimiz. Bu yerda mana lekin aytganimizdek atirgullarimiz ham bor ekan. Atirgullarimiz ham bor, metrajli atirgullar, Xitoy fabrichli, xuddi живой bilan birga bir ishlangan. Bitta shoxida 5 ta nima tushgan bo'ladi. Unda 6 ta 7 tadan bitta shoxida gullaridan tayyorlangan bular. Bular Xitoy fabrichli ish, bular tayyor keladi Xitoydan. Keyin hozir mana bu gullarimiz yangilik keldi. Mana ko'rsatsangiz bo'ladi. Mana bular dekorativniy gullarimiz. Gullarimiz buni zelyoniy ranglaridan ham bor. Keyin mana bu gullarimiz bor. Bularimizni ham bo'ylarini klientlarni o'zini xohishiga qarab tayyorlab beraveramiz bundan ham. Bu yerda mevali daraxtli gullar, mevali gullar, bunaqa o'zimiz ishlarimiz bor mana. Bular mevali, fabrichniy ishlarimiz bor. Mana shu dekorativniy gulimiz necha pul edi bu? Narxini aytib o'tingiz. Qiziq, yangilik bo'lgani uchun. Yangilik gul, bunimizni 850 mingga tayyorlab bersak bo'ladi. 850 mingga. Buni ham shu aytganimdek ko'proq, ozroq klient o'zini xohishiga qarab tayyorlaymiz. Keyin bu yerda ham bir ko'ring, bularimiz bor, bular bor. Hozirda urfda kirgan, misol hamma joyda bu bahor guli. Buni 4 xil rasvetkasi bo'ladi. Ko'ki bor, oqi bor, pushti, fioletoviy ranglaridan bor. Bu yerda ham archaga o'xshagan. Bu ham fabrichniy ishlarimiz, daraxt gullarimiz. Bu hammasini o'zimiz tayyorlaymiz. Xitoydan bunaqasi keladi. Biz o'zimiz ekib tayyorlab chiqamiz. Klient xohishiga qarab. Xitoydan keladi, bu yerda yasaladi hammasi. Ha, shunaqa. Tayyorlanishi o'zimizdan bo'ladi. Bu yerda mana mevali daraxtli gullar. Mevali daraxtlarimiz bor. Bo'yi 2 metr bulardi. 250 mingdan narxlari chiqyapti hozir. Yana niqasiga qarab kelishamiz narxlarini. Arzon ekan buni. Yaxshi, hamyon bor. Bu yerda mana katta daraxtli atirgullarimiz bor ekan. Buni ham oz ko'pligini klient xohishiga qarab tayyorlab beraveramiz.
Bularimiz hozirda shu holatda turishi. Bunda 5 ta dasta ishlatilgan. 350 mingga tayyorlab beramiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Bu 4 ta dasta ketgan variantimiz. Bu ham uncha anaqasi yo'q, chiroyli chiqadi. Bu 280 minglik variantimiz. 280 ming so'm. Narxi ancha arzon. Mana bu yerda mana daraxtli gullar. Mana hozirda aytib o'tganimdek, bibullarimiz ko'p. Sevatli gullarimizdan. Bularimiz narxi qanaqa? Aynan shunisining narxi juda ham chiroyli tayyorlangan ekan shunisi. Bunisini narxi hozirda 300 ming so'm deb belgiladik, lekin kamaytirib beramiz. Kamlari bor. Videoda uncha yaxshi bilinmayapti, lekin gavat kattaligi ancha katta bu. Ko'rkamligi ham sovg'aga, bironta yaqin insoniga bersa ham, ayniqsa onalarga juda ham chiroyli. Jannatim, onam, sevimli ayolim, mehribon singlim yozuvlarimiz bor. Bonusiga yozuvlarni qanaqa mijozga sovg'a qilayotganiga qarab, anaqa qilib qo'yib beramiz bonusiga yozuvlarini. Manzilimizni aytib o'tganmiz, Yangi bozorda ma'mur sudni binosining yonida joylashgan. Xo'p, endi yana bitta savol beraman, Barno opa, qarang. Oldingi videolarda juda ham ko'p kommentariy qoldirishgan obunachilarimiz. Manzilni aniq aytib o'tmayapsizlar, bu Andijondami yo Toshkentdami deyishadi. Manzilni aytib o'tdik, lekin dastlabkasi qiziq. Dastlabki xizmatlarini ayting. Dastlabki xizmatlarimiz 12 ta viloyatda barcha tuman shaharlariga hozirda yo'lga qo'yilgan. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Andijon shahrining o'ziga bo'lsa, dastlabki xizmat o'zimizdan bo'ladi. Andijon tumaniga klientimiz o'zidan bo'ladi. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqsa bo'ladi, nomerlar qoldiramiz. Videomizda nomer qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqsanglar, shahar bo'ylab bepul, rayonlar aro bo'ladigan bo'lsa, xizmatlar yo'lkasiga qo'shiladi. Boshqa viloyatlarga ham bemalol, masalan, siz Surxondaryoda bo'lasizmi, Qoraqalpog'istonda bo'lasizmi, bemalol aloqaga chiqsanglar, manzilingizga dastlabki qilib yetkazib beramiz uni ham. Yana mabodo kerak bo'ladigan bo'lsa, suvenir sovg'alarimiz ham bor ekan. Va tepada mana yumshoq o'yinchoqlarimiz ham bor. Narigi do'konimizda buni biberlari juda ham ko'p. Kerak bo'lib qolsa, mabodoga buni ham aytsanglar, xizmatini qilib beramiz chiroyli qilib. Narxlarni arzonlatib, hozir aytib o'tganimizdek, do'koni borlar, savdoga ko'proq Optimga olaman deganlar uchun narxini arzon narxda qilib beramiz. Optim ishlaydiganlar bo'lsa, bemalol aloqa qilsanglar bo'ladi. Nomerlarimizni qoldiramiz. Telegram'i bor, WhatsApp'i ham bor, ishlab turgan nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasiz, qadrdonlar. Hammalarga rahmat.